Demek şey hakikaten koşanın üyünü hudurga ötüş körün yaptı. Ezgin Amazanası'ya bir burçak minip ötken aldı siz burada. Gördüğünüz bu. Hoş, ne kadar zaman kadastır? Farazın Vilayeti Prokuraturası'ndan bize, cemiyetimize müracaatke cevap kat. Yine prokuratura yazıp durdu. Öz başımçalık bilen yegellengen ve nakanuni kurulmanı dedi. 15 yıllık müddette bertaraf etiş, yer meydanını aldığı halatına keldiriş doğrusunda dedi. Kadastır agentliki Bağat Tuman bölümü tamamından dedi. Kuğu Hudaybergenov yok, kuğu Hudaybergenov resmi agahlantırıldı dedi. Eğer bosa şu nerseni görsetip verin. Bu masa prokuratura aldanan bula mı bize? Kara kadastır agentliği et yaptı, palataya topşırıldı. Bu bünge, bu bünge. Xullas, tushunarsiz holat. Prokuratura nimaga ishonib bizga bunaqa javob beryapti? Shu yerga hayron qoldim. Endi qara, bu holatda kadastr agentligi, kadastr palatasi. Biz 2022-yil fevral oyida joyiga chiqib aniqladikmi? Qonun buzilishi bormi-kan? Bor ekan. Topildi. Joyiga chiqib o'lchov ishlarini amalga oshirganimizda haqiqatdan ham shu oldingi kadastr o'lchagani, o'sha chizmalar noto'g'riligi aniqlandimi? Aniqlandi. Uni jabrini kim ko'ryapti? Fuqaro Q. Matkarimov ko'ryapti. Ya'ni qo'shnisi o'ziga kadastr ishlatib olyapti. Matkarimov o'ziga kadastr ishlataman deb borgan paytida uni yeri chiqmayapti, belgilangan yeri. Undan keyin mana qo'shnim bu hududga o'tib ketgan deb o'zini e'tirozini Matkarimov bildirsa, kadastr bu holat nizoli ekan deyapti-da, unga kadastr ishlab davlat ro'yxatidan o'tkazib bermayapti mumkin. Lekin kimning aybi bilan bo'lyapti? Kadastr raybi bilan bo'lyapti. Kadastr o'sha paytda shuni to'g'ri chizganda ikkita fuqaroning o'rtasida nizo yuzaga kelmagan bo'lardi. Endi bugungi kunda bu kadastr o'zicha o'zini oqlayapti. Bizga prokuraturadan ogohlantirish kelmagan, boshqa qilmagan. U nimaga kelishi kerak o'zi ogohlantirish? U prokuratura aralashmaganda nima bo'ladi? Bu özünün vazifesi ki o kadastır. Furkata, yadınızda bolsa, inşi yıl Bağat Tumanından bir müracaatçı fukara, Matkarimov Qo'shnazar ekan işi boyunca örgənişi ötürmək etiş qoyadik. Siz özünüz bir gəb bar vədik, adaşmasam 3. fevralda bar vədik. Şurada iki qo'shnini ortasındaki nizalı halat edi. Keyin bu yerdə tegishli təşkilatlardan mütəxəssislərini çağırıb, cayına çıxıb öyrəngənimizdə həm məxalətləri öyrənilmədi. Demək, şey, haqqətən qoşunun üyünü xudurga ötüş körün yaptı. Əzgin Amazanası bir burçak minib ötken aldı siz burada. Gördüyüz bu. Xoş, nə qılamız onu kadastır? Şundan keyin bizə bu boyunca yazma rəvişdə prokuratura ham aytqan edik, müraciət qılıb. Yakında yine Qo'shnazara çıkıp, azamet şu halat boyunca ben işim niçik oldu, hele hiç kanday bir özgürlük bulmadı, başka bulmadı deyip soradı. Şundan ki ben prokuraturadan bize gelgen cevap hatını gördüm. Bir de yazılışça özbaşımçılık bilen ilgilengen ve nakanuni kurulmanı 15 günlük müddette bertaraf yetiş ve yer meydanını aldığı halatıya kiltiriş doğrusu da kadastr agentliği Bağat Tuman bölümü tamamından Q. Hudaybergenov rəsmi agahlandırıldı deb prokuraturadan bizlere cevap hat gelgen 2022 yıl 27 iyulda. Qo'shnazaranı aytkan gəpirlən ki, mən oylandımdan... Kalmadan şu cevap hat. İnşi cevap hat. Oylandımdan nə üçün əli geçiş kılınmağın ekən deb Bağata bardım. 4. masalası da şöyle, 3-4 masala koyulgan edikən. Umumiləşdirib. 3. masaladan. Fuqaro Matkarimov turar joyiga kadastr hujjatlarini rasmiylashtirish va egalik huquqini belgilash majburiyatini yuklash haqidagi shikoyati Bog'ot tuman ma'muriy sudida bo'lgan. Bundan tashqari mutaxassislar xulosasiga ko'ra, Bog'ot tuman hokimining
31 mart 2016 yıldagi 531 qasonli qarori bilan fuqaro Uxoday Berganovaning 1300 kvadrat metr yer maydoni va undagi turar joy binosiga egalik huquqi belgilangan bo'lsa-da, amalda 1309.11 kvadrat metr, ya'ni K. Matkarimovning turar joyi chegara hududi bilan tutash nizoli bo'lgan qismida 911 kvadrat metr, shundan 220 kvadrat metr bog' devor ishlari, yer maydoni o'z boshimchalik bilan egallanib olingan. To'g'ri, biz bu holatni 2021 yilning boshida boruvdik, ha? Qishadi u paytda, qish paytida. Borib o'lchadik, arxitektura, kadastr keldi, o'lchov ishlarini amalga oshirdi. O'lchovda haqiqatdan qo'shnisi Qimat Yanimovning hududiga o'tib qurilish qilganligi aniqlangan edi. To'g'rimi? Ha. Xo'sh, kadastrga bording bu bo'yicha? Bog'ot tuman kadastr bo'limiga bordim, agentlikka. Keyin shu bo'yicha men savol berdim. Bu yerda rahbar yo'q ekan, boshqa bir yordamchi mutaxassis o'rinbosarmi keldidan. Shu murojaat bo'yicha keldim, prokuraturadan javob xat berilgan edi bu bo'yicha. Kadastr agentligi boyagi fuqaroga rasmiy ogohlantirish xat berildi deb, shu bo'yicha nima ish qildingiz desam, u hayron bo'ldi. 15 kunlik muddatni so'radingmi? Men shu muddatini so'radim. U hayron bo'ldi. Bizga kime bergan ekanmiz? Deb hayron bo'ldi. Sen bording? Hali men yaqinda bordim. 27-iyulda beryapti. U 27-inchi muddat berdik, ha? Ha, lekin men mana bugun 19-oktyabr bo'ladigan bo'lsa, o'tgan hafta bordim, bir hafta oldin. Oktyabr oyida bordim. Keyin aytdim, ko'rsatdim, prokuraturaning javob xatini ko'rsatdim, yana ko'rdingizmi? Yana shunda deb, shuning mazmunida bizlarga javob xat kelgan. Qani shu bo'yicha sizlar ogohlantirish xat berganmisizlar, nima ish qilgansizlar desam, u yana hayron bo'ldidan, boshda ishonmadi. Prokuraturaning javob xatini berganimdan keyin u yana-yana telefon qildidan, undan bundan so'rab boshladi. Ishlagan odam bilan, bu ish bo'yicha ish olib borgan xodim bilan bog'lanaman dedidan so'radi. Qani kadastrni fikrini eshitaylik qani. Tamam. Kadastr agentlik şuradan mı? Nerede şap kola durdu? Tamam. Kadastr agentlik şuradan mı? Agentlik? Ha. Agentlik Yo'q, doğru nə təvərəmiz? Sizin xəbəriniz var, prokuraturadan çıxan tapşırıq bu. Qanun dairəsi dəmmi xəbərat vasitələrindən əzəmət əvəzibmən. Siz özünüz danışdırın. Nemət əkə, ana bizlərə Xarazm vilayət prokuraturasından cavab xat gətirib durdu. Gördünüz ən, qanun dairəsi dəmmi xəbərat vasitələrindən baş qarəli Firuz Metrikədə. İndi bizə bir yerdə bir müraciət yüzəsindən məhz, köpçülük müraciətlərimizə cavab gəyəndə umumlaşdırıq. Şunu şurada yazıb durduq. Qımət Kərimovnin turar cayı çəkərə xududu bilən tutaş nizalı bolgən qısmıda dedi. 9-11 kvadrat metr şundan 2-2 kvadrat metri bağ divar işləri yer məydanı öz başımçəlik bilən egəlləb alıngən. Öz başımçəlik bilən yegəlləngən və nakanuni qurulmanı 15 günlük müddətdə bərtərəf yetiş və yer məydanını aldıngi xalatıqa keltiriş doğrusuda Kadastr Agentliki Bağat Tuman bölümü tamamıdan Q. Xuday Berganov rəsmə agahlantırıldı deyəbdi de. İndi bu agahlantırışını silə qaçan bərgən silə 15 günlük müddətdə yazılıb tutduğuna bir de. Şu devar həli bizdənə müraciət qılgan fukarana aitişi boyca həli geçə bərtərəf qılınmağın. Qoş nəzərə ki, əgər o öz xaxışı bilən bərtərəf qımagən bosa ixtiyari müddət içi də, demək bu boyca sizlə sota da varza girib dizləmi, cərimə qolladınız zaman, nə o iş qılın qan? Qoş nəzərlə, iş boyca, ona yətə qat çıqanına mı prokuratura mı? Qaysı qaçallı? Burayla. Buna agahlantırış xatı da gəlməsiniz, nə qanədə tapılır? Ancaq, Qoş nəzərin qonşusuna
Bizlere prokuratura na doğru cevap kat bergen mi onda? Şimdi onu sana ben cevap verelim mi onu sana? Sizler tamamınızdan şu Kıl Xuday Birgenov'nı agahlantırış kat vermegen mi sizler? Na kanun kurulmanı buzu bağlıç başa kılıç bu içe? Yok, yine bu akıllı çok Kadastır şuna kadar yaptı ha? Ha, keyin Mən aytdım, əgər agahlantırış xat bərilməgən bolsa, sizin xəbəriniz bu min durğandır bəlkəm, ya bilmin söyləb durğan bu man bir anıq yangı xatla boyca kirim çıxım qıladığan jurnalınızı tekşirib görün deyib aytdım ona. Xop dedidən, haqiqatdan həm şu sənədən aldırıraqdan həm şu sənədən kinirraq qılıb tekşirdik, jurnalını gördü. Haqiqatdan həm bunun din agahlantırış xat bərilməgən ekan. Onda mən aytdım, sizler bu iş boyunca ne iş kılgansla, ne için ben de prokuraturadan gelgen bizlere cevap kat desem, bizlere dedi, inşi tapşırık boyunca dedi, şu bizlere müracaatımızdan ki tapşırık çıkan. Bu 23. iyulda tapşırık çık yaptı, 27. iyulda bizge prokuratura cevap bir yaptı, doğru mu? Hmm. 23. iyuldaki tapşırığı da Furuzmetov'un müracaatı yüzasından cari yılının 2022 yıl 18. Ağustos gününe kadar prokuratura akbarat takdim kılışının soruları yaptı, doğru mu? Lekin bu yılda yaz yaptı kara. Özbaşımçalik bilen egellengen ve nokanuni kurulmanı 15 günlük müddette bertaraf etiş ve yer meydanını oldengi halatıga keltiriş doğrusu da Kadastr Agentligi Bog'ot tuman bölümü tomonidan 23.07.2022 yılda U Xudaybergenovanın oğlu U Xudaybergenovga resmen ogohlantirilgan deyapti. Yani Xudaybergenov resmen ogohlantirilgan ekan 23 iyulda. Prokuraturanın topshirig'i da aytyapti. Kadastr aytyapti bizga unaqa ogohlantirish berilmagan bizdan deyapti. Bizdan ogohlantirish xat boyaga aytgan fuqaroga berilmagan, uningning xat chiqmagan dedi. Keyin onda dedim sizler tapşırıkını becermediniz. Ne iş kıldınız bu içe desem. Biz dedi bu layata işin ne malumatnama verdik de ben şunu görsettim. Xorazm viloyati Davlat Soliq Qo'mitasi huzurida kadastr agentligi viloyat boshqarmasi boshlig'iga malumatnama beryapti. Davlat ro'yxatidan o'tkazilgan. Paxsa devori o'lchovi topasyomka orqali o'lchanganda chegarasidan tashqarida deb topilgan bo'lishi mumkin. Lekin marhum Xudoybergenova 2016 yildagi kadastr yig'ma jildiga kirib turganligini hamda davlat ro'yxatidan o'tganligini Yer kodeksining 33 moddasiga asosan o'lchov topasyomka orqali o'lchangan uchun asos emasligi Yer kodeksining 89 moddasiga asosan yer xususidagi nizolarni hal etish faqat sud tartibida hal qilingandan keyin tegishli hujjatlarga rasmiy ravishda o'zgartirish kiritilgandan so'nggina yer qonun buzilishi aniqlansa chora ko'rishimiz mumkinligi hamda shuni qo'shimcha qilamizki, mazkur holat bo'yicha Davlat kadastr palatasi Xorazm viloyat boshqarmasi boshlig'i nomiga rasmiylashtirilgan kadastr yig'ma jildini qonunga muvofiqlashtirish bo'yicha bo'limimiz tomonidan taqdimnoma kiritilganligini ma'lum qilamiz. Tak, bu 15-avgustda ma'lumotnoma beryapti. Demak, bugungi kungacha bu ish hal bo'lmadi hali, to'g'rimi? Shu bo'lmagan. To'g'ri. Endi qara, kadastr agentligi aytyapti, palataga topshirildi. U unga, bu bunga. Xullas, tushunarsiz holat, ha? Prokuratura nimaga ishonib bizga bunaqa javob qat beryapti? Shu yerga hayron qoldim. Endi qara, bu holatda Kadastr agentligi, kadastr palatasi. Biz 2022 yıl fevral ayında joyiga çıkıp aniqladik mi? Hmm. Qonun buzilishi bormi ekan? Bor ekan. Topildi. Joyiga çıkıp o'lchov ishlarini amalga oshirganimizda haqiqatdan ham shu oldingi kadastr o'lchagani, o'sha chizmalar noto'g'riligi aniqlandimi? Aniqlandi. Aniqlandi. Uni jabrini kim ko'ryapti? Fuqaro Q. Matkarimov ko'ryapti. Ya'ni qo'shnisi o'ziga kadastr ishlatib olyapti. Matkarimov o'ziga kadastr ishlataman deb borgan paytida uni yeri chiqmayapti, belgilangan yeri. Undan keyin meni qo'shnim bu hududga o'tib ketgan deb o'zini e'tirozini Matkarimov bildirsa, kadastr bu holat nizoli ekan deyapti-da. Unga kadastr ishlab davlat ro'yxatidan o'tkazib bermayapti mulkini. To'g'ri. Lekin kimning aybi bilan bo'lyapti? Kadastr raybi bilan bo'lyapti.
Kadastr o'sha paytda shuni to'g'ri chizganda ikkita fuqaroning o'rtasidan nizo yuzaga kelmagan bo'lardi. Endi bugungi kunda bu kadastr o'zicha o'zini oqlayapti. Bizga prokuraturadan ogohlantirish kelmagan, boshqa qilmagan. U nimaga kelishi kerak o'z ogohlantirish? U prokuratura aralashmaganda nima bo'lardi? U o'zining vazifasi-ku kadastr. O'zbekiston Respublikasi Moliya vazirligi mahkamasining qarori bor. O'zbekiston Respublikasi Davlat soliq qo'mitasi huzuridagi kadastr agentligi to'g'risidagi hamda kadastr agentligi Davlat kadastrlar palatasi to'g'risidagi nizomlarni tasdiqlash haqida. Bu 2021 yil 12 fevralda chiqqan 66 sonli qaror. Shu qaror bilan nizom tasdiqlangan. Nizomda kadastr agentligini funksional vazifasi bor. Bu misol uchun o'sha hududda kadastr hujjatini ishlashda noqonuniylik aniqlandimi? O'zi taqdimnoma kiritish kerak, holatni bartaraf qilish kerak. O'z boshimchalik qurilgan joy bo'ladigan bo'lsa, o'zi uni prokuratura yoki unga sud kerak emas, o'zi ogohlantirish berish kerak uni. Hozir bu endi bir dona bahonasi buni shu prokuraturadan bizga unaqa xat kelmagan, ogohlantirish biz bermaganmiz deyapti. Xo'sh, nimaga bermading degan savolni qo'ymading bunga? Prokuraturadan shunday topshiriq kelgan, keyin bizga shunga asosan viloyatga bunday ma'lumotnoma berganmiz deb turib shuni vash qilib ko'rsatib turibdi. Lekin to'g'ri aytib tursiz. Shu bilan qoldingda, masalan. To'g'ri aytib tursiz, prokuratura aralashmasam, qonun buzilish holati aniqlandimi? Bunga o'zlari tegishli tartibda chorasini ko'rishi kerak edi. Bu aytyapti. Biz Xorazm viloyat kadastr palatasiga chiqdik. Ya'ni kadastr yig'ma jildini qonunga muvofiqlashtirish bo'yicha deyapti. Lekin kadastr palata buni qonunga muvofiqlashtirmadi. Fuqaroni o'sha o'zboshimchalik bilan qo'shnisini hududini egallagan joyi bartaraf qilib kadastr hujjatlarini yangidan ishlamadi. Endi bu tepasida aytyapti, yer kodeksiga asosan shu sud tartibida hal qilinishi kerak. Endi shu yerda savol tug'iladi. Nima uchun endi biz fuqaroni sudga yuborishimiz kerak? U fuqaro misol uchun oqni qora, qorani oq qilib berdimi, aytdiki, to'g'rimi? To'g'ri, o'zining haqqini talab qilyapti. O'zining haqqini talab qilyapti. Agar boshida kadastr xato qilmaganda hokimlik egalik huquqini belgilab bergan hujjat asosida kadastr shuni xonadonini qo'shnisinikini to'g'ri chizib ishlaganda uni ham bugungi kunda egalik huquqi bo'lardi, kadastr hujjati bo'lardi, davlat ro'yxatidan o'tardi. Lekin bitta kadastr aybi bilan fuqaro mana bugungi kunda sarson bo'lyapti. U endi borib hokimiyatga borsa, hokim unga qaror chiqarib bera olmayapti. Menda vakolat yo'q deyapti. Sudga borsa, bu nizoli holat deyapti, qara. Fuqaro K. Matkarimov sudga bergan bitta holatga e'tibor berishimiz kerak. Qo'shnisini nomiga chiqqan qarorini haqiqiy emas deb topishni so'rab bergan. To'g'rimi? Ish holatlarida shunaqa joy bor edi. Lekin o'sha yerda sud ma'muriy sud ishlab yurish to'g'risidagi kodeksi 186-moddasini qo'llaganda unga 3 oylik muddat davom muddat o'tgan ekan degan asos bilan arizasini rad qilgan. Xo'sh, bu umuman o'zi kerak emas bo'lgan masala edi. Lekin aslida mana shu kadastr organi fuqaroning huquqini buzdimi? Qo'shnisiga kadastr hujjati ishlab berib, o'rtada nizoni yuzaga keltirdimi? Endi buni o'zlari bartaraf qilish kerak. To'g'ri. Endi mana shu kadastrni o'zi uni ham hujjatini to'g'irlab berish kerak, bunikini ham to'g'irlab berish kerak. Hozir fuqaro sarson. Fuqaro bizga keladi, prokuraturaga boradi, sudga boradi. Ikki o'rtada xodimlarni qilgan xatosi bilan u sarson bo'lib yuribdi. Bu holatda men o'ylaymanki, Xorazm viloyat prokuraturasi mana shunaqangi ishlaydigan xodimlarga nisbatan qattiqroq jazo ko'rish kerak. Shu xato qildimi? Shu kadastr xatosi bilan jabrlanyaptimi fuqaro? Biz uni bor sudga ber, sud orqali hal qil demasligimiz kerak. Kim xato qilgan bo'lsa, o'sha xodimdan shu majburiyatni shunga yuklash kerak, o'zi borib to'g'irlasin. Kerak bo'lsa o'zi sudga borsin, davlat bojini o'zi to'lasin. O'zi to'lasin hamma xarajatlarni, boshqasini. Nima xato qiladi u? Uning nima haqqi bor u xato qilishga? U davlatdan oyligini olyapti. Ha, u ishga kiraman deb o'sha ishlab yuribdi shu yerdan, mutaxassisman deb yuribdi. Fuqaro esa ikki o'rtada sarson. Bu hozir u bahonalarini qilmasin. Bog'ot tuman kadastr agentligimi, palatasimi bahonalarini qilib ikkalasi ham shular. Bizga prokuratura ogohlantirish biz bermaganmiz, boshqa qilmaganmiz. Mayli, prokuratura aytmasa ham o'zi berishi mumkin edi. Uni qo'lida nizomi bor. Kadastr to'g'risida qonun bor. Uni birinchidan vaqtida joyiga chiqmagan.
Kadastr to'g'risidagi qonunga asosan kadastr hujjatini ishlashdan oldin kadastr xodimi joyiga chiqishi kerak. Kadastr ishlaydigan hujjatni joyiga chiqib, joydagi chizmalari, boshqa holatlarini aniqlab, chegaradoshlariga qo'l qo'ydirib, sanda e'tiroz yo'qmi, yon qo'shnisi, bu taraf qo'shnisi, sanda bunga e'tiroz yo'qmi, mana shunaqa qilib ishla deyik deb chegaradoshlariga qo'l qo'ydirgandan keyin kadastr hujjatini aslida davlat ro'yxatidan keyin o'tkazish kerak. Joyiga chiqib o'rganganda bunday nizoli holat yuzaga kelmasa-da. Aynan shu joyiga chiqib o'rganmaganligi qo'shnisi Qimmat Karimov qo'shnisini kadastr hujjatini tayyorlash davrida chegaradosh sifatida unga imzo qo'ymaganligi uchun bu holat yuzaga kelgan. Shuning uchun bu holatda men o'ylaymanki, kadastr aybdor. Shuning uchun kadastrni prokuratura mana hozir kadastr prokuraturaga to'ng'ayapti. Biz ogohlantirish bermaganmiz deyapti. Lekin bu yerda prokuratura topshiriq berib qo'yibdi. Uni topshiriq xatida aytyapti u 23-iyulda 15 kunlik ogohlantirish berishni prokuratura qayerdan biladi? Ulardan olgan demak u ma'lumotni. U beryapti. U kadastrdan endi topilmagan bo'lsa, u ogohlantirishni qaytadan berishi mumkin edi. To'g'ri. Mana seni borib kelganingga ham 10 kun bo'ldimi? Bir haftadan o'tdi. Bor, bir hafta bo'ldi. Lekin u o'sha borgan kuning ham berishi mumkin edi ogohlantirish, to'g'rimi? To'g'ri. Bizga shu haqda munosabat ham berishi mumkin edi. To'g'ri. Mana ogohlantirish berdik, mana biz buni bartaraf qilamiz deb. Lekin mana shunaqa mana. Yurtdoshlar, ishlarni ko'ramiz. Oxiriga borsang, haqiqatdan ham shu qonun buzilgan holatini aniqlaymiz. Oxirida sandan bo'ldi, mandan bo'ldi. Xo'p, mayli kimdan bo'lgan bo'lsa ham, endi biz buni bartaraf qilishimiz kerak-ku. Bu fuqaroning bu yerda hech qanaqa aybi yo'q-ku. Fuqaro ikki o'rtada shu xodimni xatosi bilan jabr ko'ryapti-ku. Mana shunaqa holatlarda men o'ylaymanki, prokuratura organlari ham shu kadastr bo'ladimi, arxitektur bo'ladimi yoki mahalliy hokimlikning o'sha xodimlari bo'ladimi, shularni javobgarligini qilib vaqtida mana shu chorasini ko'rsa, kelgusida boshqa fuqarolar ham sarson bo'lmagan bo'lardi. Bu holatda o'sha kadastr bilan chizmasini qilgan arxitekturami, shular buni to'g'rilab berish kerak endi. Bu baribir to'xtamaydi bu masala. Chunki fuqaro haq. Mana biz boshida chiqib aniqlagan edik, qo'shnisini hududiga o'tganini, kadastr o'zi ham tan olyapti, haqiqatdan o'tgan ekan deb. Xo'sh, nimaga endi biz borib o'lchaganimizdan keyin bu narsa aniqlanishi kerak? Nimaga fuqaro yillar davomida kadastrga, arxitekturaga, hokimlikka murojaat qiladi-yu, unga biz sudga bor, sudga bor deb javob berishimiz kerak? Bizga murojaat qiladi, biz joyiga chiqamiz, o'lchaymiz, aniqlik kiritamiz, asoslab beramiz, undan keyin hammasi ochilishi kerak. Nimaga bunaqa bo'lishi kerak? Men o'zim nima keragim bor? Aslida buni tegishli tashkilotlar bor, vakolatli organlar bor buni. Ular buning uchun biz mutaxassismiz deb o'tiribdi. Kadastr to'g'risida qonunimiz bor bizni deb o'tiribdi. Agentlik bizni mana shu Vazirlar Mahkamasining qarori bilan tasdiqlangan nizomimiz bor deb o'tiribdi. Ular qilish kerak bu ishni. Bir narsani bilish kerak, agar har bir tashkilot o'zini funksional zadachasini to'g'ri bajarmasa, bu qonunlarni yozgandan ham qonunlarni o'qiganidan ham foydasi yo'q. Hamma o'zicha yuraveradi. Buni o'sha kadastrga tashlaymiz, ham prokuratura bu holat bo'yicha chora ko'rishini so'rab biz yana yozma ravishda murojaat qilamiz. Mas'uliyatsizlikka, mana shu sansanorlikka yo'l qo'yganligi uchun tegishli tashkilotga, o'sha mas'ul xodimlarga chora ko'rishini so'raymiz. Qo'shilaman Yusufov fikriga. Shuna qilamiz bu ishni. Bor hujjatlarini ham bomboshqa hujjat berdim ham. Hozircha shu borganimda agentlikning rahbarini so'rasam, Urganchda viloyatga ketgan yig'ilishada dedi, rahbar yo'q. Mutaxassislari bor ekan, shu rahbarlar ham e'tiborliroq, qattiqqo'lroq bo'lsa xodimlarini. Shunda ishi olg'a yuridi. Oldingi o'rganganimizdagi hujjatlar ichida kadastr hujjati bor, o'sha kadastr hujjatini men oldin ham ko'rganimda shu kadastr xodimlarini joyiga chiqib kadastr ishlashdan oldin o'rganmaganligi asosiy mana shu muammoni yuzaga keltirgan holati ham shu edi. Mana shu hammasi shundan kelib chiqyapti. Joyiga chiqmaydi, o'rganmaydi, ko'rmaydi. Qanchalik ko'p kadastr hujjat ishlasa, shunchalik ko'p oyligi olinadi uni. Undan foiz oladi. Lekin u o'ylamayaptiki, ertaga kimdir noroziligi chiqadi. Ertaga shuni birovga kadastr ishlab bersang, ikkinchi taraf kelib norozi bo'lsa, o'sha seni topgan puling ham, shu qilgan ishing ham hammasi befoyda uni. Shu narsalarni o'ylamaydi. Uni o'ylash kerak uni.
Vaqtida da joyiga chiqqan paytda 2016-yilda bo'lgan nizo edi bu. U paytda hokimlar mana shu egalik huquqini belgilash boshqa qarorlarni chiqarardi, boshqa qilardi. Ikkalasini ham kadastr ishlangan bo'lardi. Hozir bugungi kunda haqiqatda haq bo'lgan fuqaro nizoga tushib qolyapti. O'zi haq bo'lib turib sarson bo'lyapti. Ha bu yoqda qo'shnisi nohaq bo'lib turib, buni yerini egallab, yana unda kadastr bor, bunda kadastr yo'q. Shuma adolat endi. Mana shu ishni qilgan odamni topish kerak deb javobgarlikka tortish kerak. Buni yo'li shu shunaqa qilamiz buni, buni yozma ravishda prokuraturaga ham chiqaramiz, shu xodimlarga kelgusida mana shunaqa qonun buzilishlarini sodir qilmasligi uchun qattiqroq chora ko'rishini so'raymiz. Shunaqa qilamiz.